Suyunç pul alış tartıbı ve miqdarı ma'lum qilindi. Assalomu alaykum aziz dostlar, kanalimizda yangi bo'lsangiz obuna bo'lishni hamda bir dona like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Pensiya jamg'armasi tug'ruqxona axborot tizimiga kiritilgan chaqaloq va ota-ona nikohi haqidagi ma'lumotlarni elektron shaklda olib, suyunç nafaqasini avtomatik tayinlaydi. Bolaning otasi yoki onasi pensiya jamg'armasiga murojaat qilmasdan to'g'ridan-to'g'ri Xalq bankining istalgan filialidan suyunç pulini olish mumkin. Hozirda bola tug'ilganda beriladigan bir martalik nafaqa miqdori 688.940 so'm etib belgilangan. Aziz do'stlar, kommentariyada o'z fikrlaringizni yozib qoldiring, videoga bir dona like bosib, ushbu videoni boshqalarga ham ulashing. Sog' va salomat bo'ling.